yurtimizni Nurmat Sultan nomida 100 ming, 200 ming bor g'ayratda. Qandaral palvon chaqiringlar. Mana 100 ming taqinaqa yozdi. Mana Nurmat chiptani kelar. Qo'y bo'l. Surxondaryo kelay. Surxondaryo palvon kel bu yoqqa. Pomiq kel. Qo'rqtaylashding hozir. Nima yesin ketganday bo'lar? Kel bo'l hamray. Kele, Nusha. Ramziddin ve Sardar. Nusha'dan hangi şey polvan? Kermet polvan, Pamuk'tan. Vitor, ne yapıyorsun? Yerine ne oldu? O'rtalar. So, Firdavs bosdi. Nima bo'ldi? Dada yiqildi, bittani bosdi. Ha? Hop! Bos berdi. Bos, bos. Bos. Qam yo'q. Nima bo'lsharik? Bosandi. Ya? Ha, videoni ko'ring, mayli, kerak emas. Ramziddinni zotini berdi azlar. Nima berdi, Sanjar? Bo'ldi olishasiz. Men qoraganim yo'q edi. Sanjar nima desa seni bo'ynim avaylar emas degandi. Yiqilg'ish palvon. Yo'q, havodan olyapti.